Oktyabrning ilk kunlari agent tarmog'ida taqdir bizni yuzlashtirdi ishqning bog'ida. Suluxan Jakeyeva, ey qalbimning malikasi, o'sha ondan boshlangandi baxtning qissasi. 3-kunga qildik-u turmush qurolib, birga qadam tashladik biz mudom garov qilib. Kuz nasimi esganida dillar jam bo'ldi, 30-oktyabrda katta to'y bo'ldi. Shukr deyman yaratganga, sen borsan yonimda, muhabbatning sururi bor tomir qonimda. Farzandlarim davlatim, oilam chin jannatim, Suluxan o'zingsan mening toju davlatim. 2015-yil yozning so'ngida ota bo'lish baxti kuldi ko'zim o'ngida. 24-avgust dunyoga kelib, Shahrux o'g'lim xonadonga nurlarni berib. Yillar o'tdi, sevgimizdan bezandi chaman. 2019-yilni eslayman, 14-fevral edi chin sevgi kuni. Ikkinchi bor his etgandik farzand shukuhin. Goh quvonch, gohida tashvish, sinovli yillar, lekin hech qachon ayrilmadi tutashgan dillar. Har bir bolam sevgimizning tirik timsoli, xonadonim charog'ondir kunduz misoli. Yillar o'tib yana bahor eshigim qoqdi, aprel oyining oxirida yorug' tong otdi. 2024-yil bahorida 30-aprel kuni oftob zorida 3-bor yaratganim qildim muruvvat. Alpamizim dunyoga kelib berdi halovat. 3 pahlavon atrofimda, sen esa dildosh, hayotimni yoritguvchi o'zing.